elektrolitik dissotsiyalanish 43 test o'zbekcha to'plamda 42 test ruscha to'plamda keltirilgan grafikdan foydalanib to'g'ri fikrlarni toping 1. s nuqtada ps qiymati b nuqtadagidan kichik s nuqtaga qaraymiz mana bu s nuqta bu yerda uni minus o'n berilgan uni usti minus o'n bu demak vodorodni konsentratsiyasi vodorod konsentratsiyasi mana bu chiziq vodorod konsentratsiyasi uchun bu chiziq OH konsentratsiyasi uchun tegishli vodorod uni usti minus o'n ikki bo'lganda p hash o'n ikkiga teng bo'ladi o'n ikki bo'ladi shunda p osh ikki bo'lishi kerak yig'indisi o'n to'rt bo'lishi uchun va osh konsentratsiyasi uni usti minus ikki bo'lishi kerak bu yerdagi mana bu y

ho'p b nuqtada p teng p osh 8 sakkizga qayerdan bildim uni usti minus sakkizligidan bildim mana buni endi psh teng bo'lishi kerak shunda oltiga demak uni usti minus olti bo'lishi kerak mana bu x uni usti minus olti bo'lishi kerak endi birinchi fikrga qaytamiz yana s nuqtadagi p osh qiymati b nuqtadagideng kichik s nuqtada p osh ikki b nuqtada p 8 demak haqiqatda kichik birinchi fikr to'g'ri ikkinchi fikrga qaraymiz x 10^-2 ga teng demak x 10^-6 minus bo'ldi bu xato ikkinchi fikr xato uchinchi fikr a nuqtadagi pash qiymati b nuqtadagidan 1 birlikka katta a nuqtani qaraymiz -like a nuqta 10^-7 demak a nuqta uni usti minus yetti psh demak bu ph teng 7 degani pH sh 7 yettiga teng degani psh teng yetti degani endi aytilyapti a nuqtadagi pH qiymati b nuqtadagidan bir birlikka katta yo'q a katta ekan a nuqtadagi p yettiga teng b nuqtadagi psh oltiga teng demak bir birlikka katta 3 to'g'ri bo'ladi 4. s nuqtada vodorod ionlari konsentratsiyasi OH ionidan uni usti besh marta katta s nuqtada demak vodorod ioni konsentratsiyasi uni usti uh, o'n ikki vodorod ioni OH ionidan uni usti besh marta katta deyapti s nuqtada OH ionining konsentratsiyasi katta o'zi vodorod ionidan ko'ra ya'ni uni usti o'n vodorod uni usti 2 uni usti minus OH. demak 1 taqsim un usti o'n marta kichik vodorod yionni konsentratsiyasi OH ionidan yoki 1 taqsim u'n usti o'n marta katta Shunday desam bo'ladi o'n usti o'n marta kichik yoki 1 taqsim o'n usti o'n marta katta xato demak 1 va 3 olishimiz kerak 1 va 3 b variant